Assalomu alaykum, Shavkat Miromon 3 hamda Ozodlik. Bu video murojaatimda maqsad Toshkent viloyat prokuraturasining to'xmatlaridan charchadimman. Hozir kunda 20 yoshli tadbirkor ukam Zokirjon Javohir 167 modda bilan qamoqda. Gumonlanuvchi sifatida qamab qo'yishgan. Noqonuniy ish ochilganda 167 modda bilan. Endilikda prokuratura shu ishga sherik deb men ham qamamoqchi. Prokuraturaning o'yinlarini tagida Rasul Kuchirbayev yotibdi. Bu o'yinlarini Shavkat Miromonovichdan boshqa hamma biladi. Chunki bu ish bo'yicha Respublika prokuraturasi, Oliy Majlis spikeri, inson huquqlari ombudsman, prezident administratori Zainobiddin aka hammasiga yozib murojaat qilganman. Rasul o'zi ham murojaat qilgan bu ishla bo'yicha hammaga, lekin hech qanaqa reaksiya bo'lmayapti. Ular kuchaysa kuchayotdiki, lekin to'xtash bo'lmayapti. Endi bu narsalar bo'yicha qishlog'imizda ham hamma biladi Rasul Kuchirbayevga qanaqa prokuratura tomonidan hujum bo'layotganini. Bu videodan keyin agar prezidentga shu narsani ko'rib bir xulosa bo'ladigan bo'lsa, men hozir yashinib o'tiribman, hozir prokuraturadan, chunki ushlasa qamab ko'p narsalarni yana bo'yningga qo'yamiz deyishgan menga nisbatan. Bir kunning ichida menga rozik berib olishdi. 3 4 5 martalab prokuratura eshigini tegdi, turib-turib qaytib keldim. Bir kun bormaganimga menga qamoq qolish sanksiyasini e'lon qilib yuborishdi. Shunga iltimos qilaman, hurmatli prezident, bizaga oilamizga yordam bersangiz, qattiq yalinib yolvorib so'rayman. Bundan boshqa ham juda ko'p yana ishlari bor ularni. Agar bir ishonchli odamingiz bo'lsa, shu narsani o'rganib, tek yetadigan bo'lsa, men hamma narsani aytib beraman shu odamga. Rasul o'zini ham xabari bor. Bitta qishloqda turamiz uning bilan biz. O'sha meni hamma bizneslarim unikimish bu prokuraturani fikri bo'yicha. Ko'p narsalarni yozib sahrani tiqib qo'yganman, videoda turibdi. Agarda bir tegishli chora ko'rib, bir haqiqatni bilib, mana qilamiz deydigan bo'lsa, o'rganamiz deydigan odam bo'lsa, hamma videolarni berishga tayyorman men. Men Alisher Usmonovlar shu zo'r zo'r tadbirkorlar O'zbekistondan nimaga chiqib ketgan edi o'sha paytlar. Qattiq bosimli bo'lgani uchun, tazyiqlar bo'lgani uchun, to'xmatlar bo'lgani uchun chiqib ketgan edi. Yana shu narsalar takror qaytarilyapti O'zbekistonimizda. Mendan boshqa ham nechta prokuraturadan aziyat chekayotgan tadbirkorlar bor.